O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi press-xollida bugungi kunda o'zbek futbolining yutuqlari va muammolari muhokama etildi. Anjumanda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi, O'zbekiston professional futbol ligasi, mutasaddi tashkilot vakillari hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Unda O'zbekiston futbolini rivojlantirishdagi muammolar, mamlakat terma jamoasi oldiga qo'yilgan vazifalar, xalqaro musobaqalarga ko'rilayotgan tayyorgarlik jarayonlari, murabbiylar malakasi, hakamlar saviyasi, bolalar va o'smirlar futboldagi natijalar hamda mazkur sohadagi shu kabi boshqa muammolar haqida so'z yuritildi. Tadbirda shuningdek yosh futbolchilarga e'tibor sustligi, ularni rag'batlantirish borasida kamchiliklar borligi, asosiy maydonlarda ham yosh futbolchilar to'p surishi uchun imkoniyatlar yaratish kerakligi, yoshlar ligasini ham professional liga bilan bir xil darajada ko'rish kerakligi kabi qator masalalar muhokama markazida bo'ldi.